Assalomu alaykum qadrli kuzatuvchilar. Siz bilan o'qituvchingiz Usmonova Nodira Bahotirovna. Bugun biz siz bilan eng harakatchan so'z turkumi fe'l haqida gaplashamiz. Mening kanalimga obuna bo'lib, mening barcha video darslarimni, dars jarayonlarimni kuzatishingiz mumkin. Men esa darsimni boshladim. Harakatning nomini top o'yini. Quyidagi rasmlarda turli xil xatti-harakatlar aks ettirilgan. O'quvchilar rasmlarga qarab harakat nomlarini aytishlari kerak. Eng faol o'quvchilar rag'batlantiriladi. So'z turkumlarining ichidagi eng faoli harakatchani bu fe'l so'z turkumidir. Agar fe'llar bo'lmasa, hech narsa va hech kim harakat qilmaydi. Demak, shaxs va narsaning harakatini bildiruvchi so'zlar fe'l deyiladi. Fe'llar nima qildi, nima qilyapti, nima qiladi so'roqlariga javob bo'ladi. Fe'llarning tagiga ikki chiziq chiziladi. Masalan, nima qildi so'rog'iga yozdi, sakradi, yugurdi, o'qidi fe'llari. Nima qiladi so'rog'iga yozadi, sakraydi, yuguradi, o'qiydi fe'llari hamda nima qilyapti so'rog'iga yozyapti, sakrayapti, yuguryapti hamda o'qiyapti fe'llari misol bo'ladi. 37-mashq. Quyida o'qish savodxonligi darsligida berilgan Kapalak nomli hikoyadan olingan parchani o'qiymiz. Bahodir biroz turgach so'z boshladi. Bir bola bor ekan. Yiqilib tushib oyog'i sinibdi. Uni kasalxonaga olib borishibdi. Oyog'i tuzalgandan keyin ham doktorlar uni uyiga yuborishmabdi. Shundan keyin bola ertayu kech yig'layveribdi. Shu yerga kelganda Bahodir biroz to'xtadi-da, keyin so'radi. Bilasanmi nega yig'lagan? Uyiga yuborishmagani uchun yig'lagan. Adasini, oyisini sog'inganda, javob qildi Bahromjon. Ona tili daftaringizga ushbu parchani ko'chirib yozing. Fe'llarning tagiga tegishlicha chizib, ularga so'roq bering. Mashqni to'g'ri bajarganingizni tekshiring. Ushbu hikoyadan olingan parchada so'z boshladi, sinibdi, olib borishibdi, yuborishmabdi, yig'layveribdi, so'radi, yig'lagan va javob qildi so'zlari fe'llar hisoblanadi. Chunki ular harakatni ifodalayapti va ularning tagiga ikki chiziq chizilgan. Agar siz ham xuddi mana shunday bajargan bo'lsangiz, barakalla. Navbatdagi mashqni bajarishdan avval kishilik olmoshlari haqida qisqacha ma'lumotga ega bo'lishingiz lozim. Men, sen, u, biz, siz, ular so'zlari kishilik olmoshlari hisoblanadi. Kishilik olmoshlari kim, kimlar so'roqlariga javob bo'ladi. Men, sen, u olmoshlari bir nafar shaxsni, ya'ni insonni bildirsa, biz, siz, ular olmoshlari ko'p shaxslarni, ya'ni ko'pchilikni anglatadi. Demak, men, sen, u, biz, siz, ular kishilik olmoshlari hisoblanadi. Yodingizda tuting. Ana endi 38-mashqqa o'tsak ham bo'laveradi. 38-mashq. Nuqtalar o'rniga kishilik olmoshlaridan, ya'ni men, sen, u, biz, siz, ular olmoshlaridan mozini qo'yib yozing. Kishilik olmoshlarini to'g'ri qo'ya oldingizmi? Birgalikda tekshiramiz. Salom, Nargiza, senga maktabdagi tadbir haqida yozmoqchiman. Kecha sinfdoshlarimiz bilan zakovat intellektual o'yinini o'tkazdik. Men guruh sardori bo'ldim. Ziyoda esa olib boruvchi bo'ldi. U o'yinni qiziqarli olib bordi. Bizga tadbir juda yoqdi. Salom bilan shoira. Ushbu matnga kishilik olmoshlarini to'g'ri qo'ygan bo'lsangiz 5 baho. 39-mashq. Har fasl o'ziga xos ob-havoga ega. Qishda ob-havo sovuq bo'ladi va qor yog'adi.
Hamma yoq oppoq qor bilan qoplanadi. Bahorda havo iliq bo'lib, yomg'ir yog'adi. Yomg'irdan so'ng osmonda kamalak paydo bo'ladi. Yozda ob-havo issiq bo'ladi. Mevalar pishib yetiladi. Kuzda kunlar salqin bo'ladi va tez-tez yomg'ir yog'adi. Ushbu matn qish, bahor, yoz, kuz fasllardagi ob-havo haqida yozilgan. Matnda qatnashgan fe'llarga so'roq bering va o'zi bog'langan so'z bilan birga ko'chiring. Berilgan matnda sovuq bo'ladi, yog'adi, qoplanadi, paydo bo'ladi, issiq bo'ladi, yetiladi, salqin bo'ladi fe'llari berilgan. Mana shu fe'llar nima qiladi so'roqlarga javob bo'ladi. Ana endi biz so'roqlar yordamida o'zi bog'langan so'zlarni aniqlaymiz. Nima sovuq bo'ladi? Ob-havo sovuq bo'ladi. Nima yog'adi? Qor yog'adi. Qayer qoplanadi? Hamma yoq qoplanadi. Nima yog'adi? Yomg'ir yog'adi. Nima paydo bo'ladi? Kamalak paydo bo'ladi. Nima issiq bo'ladi? Ob-havo issiq bo'ladi. Nimalar yetiladi? Mevalar yetiladi. Nimalar salqin bo'ladi? Kunlar salqin bo'ladi. Bugungi uyga vazifa 40-mashq. Quyidagi testlarni yeching. Birinchi savol. Qaysi javobda sog'aymoq so'ziga yaqin ma'noli fe'l berilgan? A varianti kuchaymoq, B varianti tuzalmoq, D varianti zoriqmoq, E varianti kasal bo'lmoq. To'g'ri javobni toping va daftaringizga yozing. Ikkinchi savol. Chegarachilar tinchligimizni javoblarni variantlarda qidiramiz. A varianti asraydilar, B varianti qo'riqlaydilar, D varianti saqlaydilar, E varianti bitiradilar. Uchinchi savol. Men uy ishlarida oyimga A varianti qarashaman, B varianti ko'maklashaman, D varianti yordamlashaman, E varianti tozalashaman. To'rtinchi savol. Qishda kun qisqaradi, yozda A varianti ko'payadi, B varianti ozayadi, D varianti kengayadi, E varianti uzayadi. To'g'ri javoblarni topib daftaringizga yozing. Uyga vazifadagi atigi 4 ta savolli testni to'g'ri bajardingizmi? Keling javoblaringizni tekshirib olamiz. Birinchi savolga javob B variantida berilgan. Chunki tuzalmoq kasallikdan xoli bo'lish, sog'ayish ma'nosini bildiradi. Ikkinchi savol. Bu gapda nuqtalar o'rniga chegarachilar nima qilishini bildiruvchi fe'lni aniqlashimiz kerak. Ya'ni chegarachilar tinchlikni nima qiladilar? A variantida asraydilar fe'li berilgan. Ushbu fe'l himoya qiladilar ma'nosini bildiradi. B variantida berilgan qo'riqlaydilar fe'li ham to'g'ri bo'lishi mumkin. Ammo asraydilar mazmun jihatdan aniqroq. D variantida berilgan saqlaydilar fe'li ham bo'lishi mumkin. Ammo unchalik aniq ma'noni bildirmayapti. E variantidagi bitiradilar fe'li tugatadilar degan ma'noni bildiradi. Bu esa mutlaqo noto'g'ri. Demak, eng aniq to'g'ri javob A variantida berilgan. Uchinchi savolga to'g'ri javob deb D variantini tanlasak to'g'ri bo'ladi. Aslida qarashaman, ko'maklashaman, yordamlashaman, tozalashaman fe'llari bari yaqin ma'noli fe'llar hisoblanadi. Ammo odatda biz doimo yordamlashaman fe'lini ishlatamiz. To'rtinchi savolga javob E variantida berilgan. Qishda kun qisqaradi, yozda uzayadi.
Siz ham mana shu variantlarni tanlagan bo'lsangiz, barakalla. Endi mustaqil ravishda fe'l so'z turkumiga oid 4 ta test tuzib yozing. Bugungi darsda fe'l haqida ma'lumotlarga ega bo'ldingiz. Kelgusi darslarda ko'rishguncha sog' salomat bo'ling.